Assalomu alaykum, hurmatli sport muxlislari. Poytaxtimizda tashkil etilgan boks bo'yicha O'zbekiston chempionatidan reportajimizni boshlaymiz. Demak, bugun musobaqaning navbatdagi kunida erkak va ayollar o'rtasida musobaqalar davom etyapti. Ayni daqiqalarda 63 kilogram vazn toifasida erkaklar o'rtasida Bobur Mirzo Tojiboyev hamdan Jiyollik Shohrubek Kenjayev o'zaro kuzatish hafta. Bobur Mirzo Tojiboyev mudofaa vazirligi vakili qizil libosda harakat qilyapti. Buxoro viloyati Abdullayeva Tohira Farg'ona viloyati. Bu saralash bosqich janglardan navbatdagisi hisoblanadi. O'tkirbek Qaydarov, demak, Shohrubek Kenjayevga ko'rsatilyapti. Bahodir Erkayev ekranlaringizda, demak, shogirdiga masofada ishlashni maqsadga muvofiq ekanligini aytib o'tdi. Har ikki sportchilar ham bir so'zni aytganda o'ziga xos xulosalarga ega bo'lishda qolaversa, murabbiylar tomonidan ko'rsatmalari berildi. Endi jang yanada qiziqarli davom etadi deyishimiz mumkin. Qahramon Karimov bu yerda sportchilarning birining aniqrog'i ko'k libosda harakat qilayotgan Shohrubek Kenjayevning kapasi tushib ketganligini ma'lum qildi. Jang davom etadi. Bobur Mirzo Tojiboyev raqibni masofada ushlashga urinmoqda. Ringda qisilib qolganligi aynan Kenjayevga mushkullik tug'dirdi. Tojiboyev raqib hujumga o'tgan paytda shaxsiy zarbasini tushib olmoqda. Tojiboyevning klinchga o'tishga majbur bo'lganligi albatta maqsadga, chunki hujum keskinlashib borayotgan edi. Yo'q, bu yerda kurash uslubi taqiqlanadi. Kenjayevda jarohat bor ekan, boshidan jiddiy jarohat olgan. Shifokor Kamoljon Rasulov o'z nazoratidan o'tkazmoqda. Musobaqa xalqaro talablariga to'la javob beradigan darajada o'tmoqda. O'zbek Qilichev terma jamoa katta murabbiy ham musobaqani jiddiy tarzda kuzatib borayotganligini guvohiga aylandik. Tojiboyevning hujumi va bu yerda keyin Karimov sportchilarni ishlashiga imkon beryapti. Bu albatta yaxshi holat. Tojiboyev raqibni ring burchagiga qisib bordi va Kenjayev bu yerdan zarba evaziga chiqib ketishga erisha oldi. Oh,
Enjay biraz kutup kaldı akıbette. Bir zarbanı ötkazıp varmakta. Kenjayevning o'ziga xos yurishi, himoyadan hujumga o'tish istagida Shohrukbek. Tojiboyev ancha ayol ishlaydi. Bir necha zarbalar, so'ng esa Klichko o'tib olmoqda. Endi Andijonlik sportchining hujumini kuzatamiz. Klinç holatı da bir neçe zarbanı yollaşı gelişe oldu. Bu yerde ketma-ket Tojiboyev Bobur Mirzo Mudofa vazirligi vakili. Raqibni ushlab olayotgani bois ogohlantirishga qaramasdan bir neçe marotaba mana shu ishni amalga oshirgani bois rasman ogohlantirish oldi. Referi tomonidan. Eshitamiz endi murabbiylarni ko'rsatmasini. Murabbiylarga ham oson emas. Yuzta sportchi ikkitasi murabbiy qazadi degan gap sizga aytilmagan buni. Bahodir Erkayevning ham bizga xos yuz ifodasidan anglash qiyin bo'lmadi. İkinci raundi boshlandi, demek ki ring markazda özge xos jang ve yaxshi kutib oldi mudofa vazirligi vakili Bobur Mirzo Tojiboyev raqibini. Bu yerda endi yaqin masofada jang davom etdi. O'ziga xos bir-biriga o'xshash uslub. O'tkirbek Haydarov yig'inchoqlik bilan ishlagan degan edi. Balki mana shu bois ham yaqin masofaga intilayotgandir Shohrukbek Kenjayev. Zarbalar bu yondan ketma-ket zarbalar yo'llandi Andijonlik sportchi tomonidan. Endi Farg'onalik sportchi mudofa vazirligi vakili qanday javob qaytaradi? O'tirib qolmoqda oqibatda bundan. Kenjayev unumli foydalanmoqda. Himoyani yorib o'tish oson emas. Kuchli himoyaga o'tgan holda yaqin masofada harakat qilish ma'qul deb bilmoqda sportchilar. İkinci bor chap qildi zarba himoyaga endi. Himoyadan hujumga o'tish maqsadga muvofiq deb bilmoqda sportchilar. Qo'lqoplarning orasidan himoyani yorib o'tishga erishdi. Kenjayev o'zi himoyada. Endi uning hujum qilish navbati qanday yo'l tutadi? Yondan zarba va deyarli bir xil uslub har ikkisida ham qadrli muxlislar. Albatta sportchilar bunga qadar musobaqada saralash bosqichida ishtirok etishdi, musobaqaga moslashib oldilar ham. Endi bu yog'iga oson bo'lmaydi. Har bir bosqichda buni mana shu jangdan ham ko'rishimiz mumkin. Mudofa vazirligi jamoasi vakili Andijonlik sportchiga qarshi o'zaro chorak final yo'llanmasi uchun harakat qilyapti. Andijonlik sportchi bir yerda qolib ketganligi bois undan Tojiboyev foydalandi. Yana yaqin masofaga intilmoqda Kenjayev. Himoyadan hujumga. Oh! Qanday zarba yo'llay oldi Kenjayev. Mudofa
Ligi vakilinin cevabı qanday bo'ladi? Yo'q, bu yerda zarba aniq bo'lgani yo'q. Garchi hujum kuchli tarzda tashkil etilgan bo'lsa-da, so'nggi raund ham ana shunday shiddatli tarzda poyoniga yetdi. Endi hakamlarning xulosasi albatta barchamiz uchun qiziq. Xuddi shuningdek murabbiylar uchun ham. Har ikkisida ham ishonch bor albatta g'alabaga. Oson emas sportchilarning holatini anglash mumkin bu yerda. Xo'sh, nima bo'ldi? Nima bo'ldi degan savol. Qo'lim ko'tarilarmikin degan savol ularni qiynamoqda. Soniyalar asrlarga tatigiladi. Ushbu yakunlangan uchrashuvda qizil burchakdagi bokschi Bobur Mirzo Tolibov g'olib chiqdi. Demak, Mudofaa vazirligi terma jamoasi. Mudofaa vazirligi jamoasi vakili Bobur Mirzo Tolipov, Tojiboyev dedik, bir necha bor uzr so'raymiz. Demak, Bobur Mirzo Tolipov ushbu bosqichdan muvaffaqiyatli o'tgan holda final sari yurishini davom ettirish huquqiga ega bo'ldi. Qadrli muxlislar, demak, tinglaganingizdek, ringga navbatdagi juftlik 69 kg vazn toifasidagi juftlik taklif etilmoqda. Alisher Qurbonov javobimizni Qulov va Sayfiddin Poyonov. Toshkent shahri vakili Hoja Akbar Qodiroxunov qizil burchakda qizil libosda harakat qiladi. Jahongir Rasulov mudofaa vazirligi vakili esa ko'k burchakdan o'rin olishi ma'lum qilindi. Ekranlaringizda poytaxtli musobaqa mezboni Hoji Akbar Qodiroxunov umidli sportchilarimizdan biri, uning raqibi esa Mudofaa vazirligi jamoasi vakili mana shu sportchi Jahongir Rasulov. Aytib o'tganimizdek, sportchilar saralash bosqichlarida ishtirokini o'tkazmoqda. Har ikkisi ham kamida bittadan jang o'tkazdi va aytish mumkin bo'lsa musobaqaga moslashib olib olishdi. Endi bu yog'iga faqat bor imkoniyatlarni ishga solish kerak. Bundan biroz muqaddam guvohi bo'lganimizdek, terma jamoaning barcha murabbiylari ushbu musobaqaga e'tiborlarini qaratishgan. G'olib sovrindorlar esa xalqaro musobaqalar oldidan yig'inlarga taklif etiladi. Hozir uchrashuvning referisi Quvvat Qurbonov, xalqaro turnirdagi ayib hakami Qirg'iziston Respublikasidan. Demak, referi sportchilarni ko'zdan kechirmoqda. Quvvat Qurbonov, Qirg'iziston Respublikasi vakili, tajribali mutaxassis. O'ziga xos kichik tanaffusdan so'ng, pauzadan so'ng sportchilar ringga chiqishdi va birinchi raundi boshlandi, qadrli muxlislar. Thank you.
Jahongir Rasulov bosimni kuchaytirib boryapti. Yaxshi vaziyatdan chiqib ketmoqda. Bir necha zarbalar Hojiakbar Qodirohunov tomonidan. Oh, Hojiakbar. Himoyani yorib o'ta oldi. Bizga xos razvedka yomon emas. Yana o'sha to'g'ridan yo'llangan zarba so'ng gavdaga yo'llandi. Bu albatta himoyani yanada ochish uchun xizmat qiladi endi. Jahongirning javobini kutamiz. Yaqin masofaga intilmoqda Jahongir. E'tiborlisi Jahongir Rasulov yaqin masofaga intildi va bunga erishdi ham, lekin turib qoldi va oqibatda bundan Hojiakbar Qodirohunov unumli foydalandi. Mana himoyadan qanday hujumga o'tganligini ko'ring. Hojiakbar o'zi ham bitta zarbani o'tkazib yubormoqda, to'g'ridan sekin asta tempini oshirmoqda mudofaa vazirligi vakili. Menimcha Jahongir juda kuchli zarbani yo'llashi istagida va chap qo'l zarbasini ko'rdik. Yomon emas zarba, endi himoyaga o'tmoqda poytaxtlik sportchi va ketma-ket zarbalar, lekin ularning aksariyati himoyaga tegyapti. Jang ssenariysi biroz o'zgardi va oqibatda nima qilyapsan degan hakamning, murabbiyning so'zlari Hojiakbar Qodirohunovga tegishli edi. Rasulov himoyada. Oh, pastdan so'ng to'g'ridan zarba. Hojiakbar kutib olish istagida raqibni. Jahongir biroz mana shu himoyada ko'p turib qolayotganligi raqibga qo'l kelyapti. Birinchi raund ancha qiziqarli jang bo'ldi. Berilgan ko'rsatmalar imkon qadar sportchilar tomonidan amalga oshirildi. Taktikaga tayangan holda o'tgan jang. Eshitamiz murabbiylarning fikrlarini ham. Albatta bu qiziq. Qisilayotganda qarang, spokoyno qisil. Alloh qisilmagan. Все нормально. Shundaymi? Alloh qisilmagan. Yo'g'on. Tajribali murabbiy Uyg'un Siddiqov edi. Agar adashmayotgan bo'lsam, albatta niqobda tanish oson emas. Siqilmagin. Bemalol harakat qil, yomon emas deya xotirjamlik bilan ko'rsatma berildi. Muzaffar Usmonov, qizil libosdagi sportchining murabbiyi. Otaqsi ham Habibulla Usmonov rahmatli ham juda tajribali murabbiylardan biri edi. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan sport ustozi, e'tiborlisi endilikda o'g'li ishini davom ettiryapti. Ikkinchi raund, qadrli muxlislar, kuzatamiz. Demak, oldingi intil degan ko'rsatma berilgan Hojiakbarga. Birinchi raqamda harakat qil deyildi unga. Bunga yo'l qo'ymayapti Jahongir. Jahongir yana turib qolmoqda, himoyada uzoq. Oqibatda gavdaga yo'llangan zarba ikkitasi o'tdi. Albatta sezilarli zarba edi. Hojiakbar gavdadan so'ng boshqa zarbalarni ko'tarayotgan, e'tiborli. Oh,
o'ng qo'l zarbasi juda ham kuchli chiqdi. Jongir ikkinchisi ham muvaffaqiyatli va aperkot zarbasi ham. Hoca Akbar unga sezdira oldi. Himoya chuqur himoyada qolmoqda. Bu yerda klinch kerak. Hoca Akbar ana shu klinch. Chunki bir necha aniq zarba Jahongir tomonidan yo'llandi. Hoca Akbar himoyada qolmoqda. Zarbalar bu albatta kuchli zarbalar ta'siridan mana shu klinch ham bejizga emas. Biroz nafas rostlab olish uchun muhim. Hoca Akbar uchun davom ettirish kerak Jahongir. Javohir esa Qodirohunov. Oyoq harakatlari va biroz masofada ishlash orqali nafasini rostlashi mumkin. Yo'q, o'zgancha kelib oldi u. Masofaga intilgan holda sportchilar yana harakat davom ettiryapti. Oh, Hoca Akbar ham zarbani o'tkaza oldi. Eslatib o'tamiz, Toshkent shahri va mudofa vazirligi jamoasi sportchilar o'rtasidagi bellashuv poytaxtlik sportchi qizil libosda Hoca Akbar Qodirohunov. Ancha yaxshi taassurot qoldirdi bu raundda Jahongir Rasulov. Raund ancha muvaffaqiyatli o'tdi mudofaa vazirligi keli uchun. Murabbiy hamon ana shu yig'inchoqlik bilan, xotirjamlik bilan harakatini davom ettir demoqda. Ko'k libosdagi sportchiga. Ikkinchi tomon hujumi. Chap qo'l zarbasini o'tkaza oldi Hoca Akbar. Endi Jahongirning javobini. U himoyadan hujumga o'tish istagida yaqin masofaga intilyapti. Xuddi shunday tarzda poytaxtlik sportchi ham musobaqa mezboni ham himoyadan hujumga o'tishni maqsad qilmoqda demoqda. Jahongir ancha xotirjam mana shu murabbiyning ko'rsatmalarini to'la to'kis amalga oshirayotgani e'tiborli. Bosimni uyushtirmoqda musobaqa mezboni. Yubordi kuchli zarba zarbalar almashinuv asnosida Hoca Akbar Qodirohunov, lekin qoyil mana shu zarbalarni ham ko'targani holda harakatni davom ettiryapti.
Jahongir Hoja Akbar Qodiroxon nisbatan to'liq qilib berdi. Uning zarbasi aniq chiqdi. O'ng qo'lda yo'llangan zarba. Navbatdagisi ham chakki emas. Yarim daqiqacha vaqt qolmoqda. So'nggi raund. Ishlash kerak albatta. Ishlash kerak va bu yerda mana shuning amaliy foydasini ko'rdik Toshkent shahri vakili tomonidan. Endi mudofa vazirligi jamoasi vakili. Raqib ring kanatlariga qisilgan bir paytda vaziyatdan unumli foydalandi. So'nggi daqiqa soniyalar. Bo'ldi, bo'ldi. Qiziqarli bo'ldi, ancha yuqori tem 3-chi raund ham. Juda katta kuch sarflashdi har ikki sportchi ham. G'alabaga ishonch. Yakunlangan uchrashuvda ko'p burchakdagi bokschi Jahongir Rasulov g'olib chiqdi. Mudofa vazirligi terma jamoasi a'zosi. Demak, Jahongir Rasulov mudofa vazirligi jamoasi vakili ushbu bosqichdan ham muvaffaqiyatli o'tayotganligini e'lon qilishdi. Hakamlar albatta samimiy tabriklaymiz. Va bu borada biz toshkentlik Hoja Akbar Qodiroxunovga ham tashakkur aytamiz. Yosh iste'dodli sportchilarimizdan biri ekanligini tasvir ma'noda ko'rsata oldi. Albatta xatolar ham bo'ladi. Bu imkonsiz albatta. Lekin musobaqadan musobaqaga, yig'indan yig'inga har qanday sportchi ham tajriba to'plagani holda yuqori natijalarga ega bo'lishadi. Qadrli muxlislar, demak biz ringga ham e'tiborni qaratishimiz mumkin, chunki ringda ham bir vaqtning o'zida janglar davom etyapti. Bu yerda 69 kilogram vazn toifasida 6-chi juftlik sportchilar o'zaro kuch sinashyapti. Demak, bu yerda namanganlik Sherzod Habibov qizil libosda harakat qilmoqda va uning raqibi Toshkent shahri vakili Timur Saidovlar o'zaro kuch sinashyapti. Timur Saidovning hujumi. Stop!
Bizdagi ma'lumotlarga qaraganda bu so'nggi raund, buni qaysi ma'noda sportchilarning holatidan ham anglash qiyin emas. Bu yerda Habibovga rasman ogohlantirish beryapti. Bu esa o'z-o'zidan Saidovga qo'l kelishi mumkin. Sportchilar mana shunday bizga xos murosasiz jangdan keyin ham bir-biriga minnatdorchilik bildirayotgani albatta e'tiborli. Otmish to'qqiz kilogram vazn toifasidagi sportchilarning o'zaro juftligi bu musobaqaga nisbatan oladigan bo'lsak ushbu uchrashuvda egalarining yangi qarori bilan ko'k burchakdagi Temurbek Saidov g'alaba qozondi. Demak, Toshkent shahri vakili Temur Saidov Toshkent shahri vakili 7-chi juftlik bokschilar taklif qilinadi. Ushbu jangda g'olib deya e'lon qilinmoqda. Hamda biz Toshkent viloyati vakili Baridagi janglarni kuzatishda davom etamiz. Qadrli muxlislar, hozirgina e'lon qilinganidek, demak, Toshkent shahri vakili Behruz Rahmonov bizga ma'lumotlar Rahmonov va shuningdek O'zbekiston davlat jismoniy tarbiya instituti talabasi Muhammad Qarabayev voy davlatlar o'zaro kuch sinashadi. Bugun kunning birinchi yarmiga belgilangan bellashuvlarda bu erkaklar odatda 63, 69, 81 va 91 kilogram vazn toifasida o'zaro kuch sinashishi rejalashtirilgan edi. Barchasi risoladagidek davom etyapti. Ayollar o'rtasida esa yarim final bellashuvlari. Mana aytadigan bo'lsak, mazkur musobaqada 250 ga yaqin sportchilar erkaklar o'rtasida 10 vazn toifasida o'zaro kuch sinashyapti. Ekranlaringizda sportchi Muhammadjon Boydavlat, O'zbekiston davlat jismoniy tarbiya instituti talabasi. Hamid Tursunov musobaqa referesi ekanligini ko'rdingiz. Farg'onalik mutaxassis. Birinchi raund boshlandi qadrli muxlislar. Boydavlatov bir necha zarbani o'tkaza oldi. Oh, Jepson chap qo'l zarbasi ham muvaffaqiyatli. Pressing qo'llanmoqda Muhammadjon Boydavlat tomonidan. Yaxshi kutib oldi. Raqib oldinga intilgan paytda qorin qismiga kuchli zarbani yo'lladi. Bu albatta navbatdagi urinish ham ko'ngildagidek. Bildi, angladi Rahmonov. Agar raqibni ortishi kutadigan bo'lsa, imkoniyatni boy berishi aniq. Shu bois ham u o'zi hujumni boshlamoqda bu yerda. Referi
sportchida biroz jarohat borga o'xshaydi. Dilshod Kazakov AIBA shifokori, xalqaro toifadagi AIBA shifokori hisoblanadi. Hamyurtimiz. Demak, jangni davom ettirish mumkin. Behruz Rahmonov. Behruz Rahmon holding itilayotgan paytda o'zini yana bittaga zarbani o'tkazib yubormoqda. Ochiq jang va bu yerda baribir Muhammadjon Boydavlatov muvaffaqiyatga erishdi deyishimiz mumkin. Garchi zarbalar almashinuv bo'lsa-da bu yerda samarali kuchli aniq zarba albatta Boydadayev tomonidan, Boydavlatov tomonidan amalga oshirildi. Jarohat chayib borgan ko'rinadi. Yo'q, jang to'xtatildi bu yerda. Bunday jarohat bilan jangni davom ettirishga ruxsat etilmaydi. AIBA foydasiga muvofiq. Demak, o'z-o'zidan bu yerda Toshkent shahri vakili Behruz Rahmonovga g'alaba beriladi. Ushbu uchrashuvda qizil burchakdagi bokschini jarohat olgani sababli g'alaba ko'k burchakdagi Muhammad Boydavlatovga beriladi. Toshkent viloyati vakili. Demak, Muhammadjon Boydavlatov keyingi davra yo'llanmasini qo'lga kiritdi. Albatta, juda ham qiziqarli jang bo'layotgan edi, nachora. Yakka kurash boksda bunday holatlar ham bo'lishi taklif qilinadi. Farg'ona viloyati vakili Temurxon Sobirov hamda Xorazm viloyati vakili Rajabboy Atanazar 8-chi juftlik 81 kg vazn toifasidagi sportchilarning bellashuvini kuzatamiz. Qadrli muxlislar, e'lon qilingandek farg'onalik Temurxon Sobirov hamda xorazmlik Rajabboy Atanazarovlar ishtirokida. Badalov, Bobarahimov, Ahmadaliyev. Ekranlaringizda Temurxon Sobirov, farg'onalik sportchi. Bu esa uning raqibi Rajabboy Atanazarov. Vodiy hamda voha sportchilarining o'zaro to'qnashuvi. Referi sportchilarga yana bir karra qoidani eslatib o'tdi. Endi birinchi raund. Ring markazida o'zaro zarbalar almashinuvi. Atanazarov zarba yo'lladi. Endi esa ikkinchi tomonning zarbasi himoyaga. Sportchilar yaqin masofani maqsadga muvofiq deb biladi shekilli. Birinchi jangida ham kuzatgan edik. Aynan mana shu Temurxonning harakatlarini gavdaga o'tkaza oldi. Uppercut Rajabboy Atanazarov tomonidan. O'ziga xos taktika. Goh u, goh bu tomon zarbalarni yo'llamoqda.
Kim ana shu himoyani yorib o'ta oladi? Bunisi muhim. Oh, bu yerda Xorazmlik sportchi chap qo'l zarbasida muvaffaqiyatga erisha oldi. Bunday paytda albatta raqibning harakatini ana shu himoyadan turib o'qiy olish muhim. Chunki har ikkisi ham chuqur himoyada, mana ko'rib turibsiz ayni daqiqalarda Farg'onalik sportchining himoyasi, endi uning hujumini kuzatamiz. Ota Nazarov kutmoqda raqibining hujumini. Oh, chalg'it oldi. Chap qo'lda zarbasini ko'rsatib, o'ng qo'lda zarbasini o'tkaza oldi Xorazm vakili. Har ikisi ham albatta hujumdan himoyadan hujumga o'tishni maqsad qilyapti va bu qaysidir paytda kimgadir bu muvaffaqiyat keltirapti, ba'zan esa aksincha. Hamon ana shu taktikada sportchilar chuqur himoyadan hujumga o'tishmoqda. Oh, Xorazmlik sportchi o'tkaza oldi zarbasini to'g'ridan. Adashmasam 3-chi aniq zarbasi edi uning. Murabbiylar ham aynan ana shuni so'rashmoqda. Birinchi raundning so'ngini yomon yakuniga yetkazmadi Temurxon Sobirov. Bahodir Erkayev biroz o'zinga tortgan holda zarbani yo'lla degan ko'rsatmani berdi. Shu o'rinda bir narsani aytish kerak, ana aynan Farg'onalik murabbiylar jamoasi tarkibida Qo'ldosh Tojiboyev ham ko'ryapmiz. Ana qaro Qo'ldosh ota Tojiboyev desak xato bo'lmas. 70 dan oshdi, 75 yoshlarda hamon ringda. Ofarin. Mana boksga bo'lgan fidoilik, sportga bo'lgan fidoilik. Demak, 2-chi raund qadrli muxlislar. Oh, 2-chi raund yanada shiddat bilan boshlandi. Sportchilar biroz taktikani o'zgartirishgandek. Seriyali zarba va bittasi aynan samarali bo'ldi Atanazarov tomonida. Temurxonning yaxshi chap qo'l zarba yomon emas. Faqatgina raqib hujumga o'tayotgan paytda uni bartaraf etish muhim. Bir necha zarbalar aksariyat himoyaga tegayapti. Ha, mana o'ziga xoslik bor, ha? Yon tomondan zarba, so'ng pastdan uppercut berilmoqda. Davom ettirish kerak Temurxon. Biroz nafasini rostlayotgan bir paytda ikkinchi tomonning hujumini ko'ramiz bu yerda. Farg'onalik endi Xorazmlik sportchining hujumi. Yo'q, yo'q, bu yerda stop. To'xta buyrug'i berildi referi tomonidan. Nazarning hujumi va o'zi yaqin masofaga kelgan paytda zarbani o'tkazib yubormoqda. Oh,
seriyeli zarba öttü. Sezdire oldu bunu Temurxon'un. Boş şimdi sarak sarak kılgandan hemen ilaç kıyılayamaz. Çap kol zarbası ama yaman emez Hotta Nazarov tomonidan. Rakım hücumga ötken bir paytda Temurxon Sobirov. Karşı hücumga ötü ve özü ham bu yerde. Aperkotunu ötkezi bolmoqta. Bu sporçilerinin taktikasından, zarbelerden kimin zarbesi küçülüyken bunu spotlaşıkça vurunayotgandek sporçiler. Geli bir hıl taktika, gök utaman, gök butaman zarbe yolu yaptı. Yok bu neymez, on kolda rakip bu işlegen halde çap kolda zarbe yolladı Sobirov. Bu cengini küzettip elbette hakemler ham oson bo'lmasligini ko'ngildan o'tkazdim. Ochig'i çünkü bir xil taktika, bir xil zarbalar. Xorazmlik sportchi Rajabboy Otanazarov qanday ko'rsatma oladi murabbiylar tomonidan? Albatta bu qiziq. Farg'onalik sportchilar sportchiga murabbiylari zarba bergandan so'ng ana shu nuqtada qolib ketmadi deyishdi. Darhaqiqat shunday. Zarba yo'llab, so'ng o'zi ham zarbani o'tkazib yubormoqda Temurxon. Xuddi shunday fikrni biz ikkinchi tomonga nisbatan ham aytishimiz mumkin. Oh, oh, ikkinchi bor pasdan uppercut yo'llandi. Rajabboy tomonidan. Bu yerda nafaqat kuchli zarba yo'llanayotgan, balki ana shuni ko'tarayotganligiga ham qoyil qolmasin iloji yo'q. Bu yerda sirpanib ketdi xorazmlik sportchi. Voh, Temurxon. Üçüncü, adashmasam to'rtinchi bor mana shu raundning o'zida mana shu uppercutni o'tkazmoqda. Rajabboy biroz raqibiga nisbatan pastroq va bundan unumli foydalanayapti. Biroz engashgan holda bütün kuchi bilan pastdan zarbani ko'tarmoqda. Yuqoriga qarab. Endi Temurxonning harakatlari himoyaga tegyapti. Yok, yok, mümkün emas. Bundan biraz avval aytilgan edi. Ushlagan holda zarbani yo'lladi Temur. Ikkilik zarbasi o'tdi. O'tdi Rajabboy tomonidan. Yana ana shu ssenariy. Vaholanki uzoq masofadan ham uddalay olar ekan. Menimcha mana shu o'rta va uzoq masofa Farg'onalik sportchi uchun juda ham qo'l kelar edi, lekin u ham oldinga intiladi va bu yerda ochiq zarba, ochiq jang. Oh, yana bir zarba o'tdi pastdan. Navbatdagisi ham yomon emas. Lekin Timur sezdirmaslikka urinmoqda. Xorazmlik sportchi payt poylamoqda.
bir xil hujumlar deyarli aynan pastdan yo'llanayotgan zarbalarni nazarda tutyapman va deyarli aksariyati samarali. Juda yaxshi Xorazmlik sportchi 2 lik zarbasini aniq yo'llay oldi va raund so'ngini juda ajoyib tarzda yakunladi. O'ziga xos bo'lgan jang 81 kilogram vazn toifasida hayajonli daqiqalarni taqdim eta olishdi bir so'z bilan aytganda sportchilar. Hakamlarning xulosasi qanday? Ushbu uchrashuvda hakamlarning yangi qarori bilan qizil burchakdagi Temurbek Sobirov g'alaba qozondi. Demak, Farg'onalik Temurxon Sobirov juftlik bokschilar taklif qilamiz. Bu jangda g'olib deb e'lon qilinmoqda. Jamshidjon Abdullayev hamda Jizzax viloyati vakili Javohir To'g'aymurodov. 9-chi juftlik referisi Ahmet Fazilov, yon hakamlar Ahmad Aliyev, Qahorov, Qoraboyev, Babarahimov, Kamilov. Demak, qadrli muxlislar, 91 kilogram vazn toifasidagi sportchilarning bellashuvi guvohiga aylanamiz. Hozirgina e'lon qilinganidek farg'onalik Jamshidjon Abdullayev, Jizzax viloyati vakili Javohir To'g'aymurodovga qarshi ringga chiqadi. Bu esa Ahmet Fozilov, Qoraqalpog'istonlik referi. Har bir vaznda yurtimizning kuchli sportchilari mazkur musobaqada ishtirok etyapti. Buni o'tayotgan janglar jarayonida ham, musobaqa jarayonida ham guvohiga aylanyapsiz. Deyarli barcha musobaqa, har kungi musobaqalar sport telekanali orqali bevosita imkon qadar bevosita olib olib berilmoqda. Ba'zan esa vaziyatdan kelib chiqqan holda yozib olingan holda umuman olganda menimcha boks muxlislari mazza qilib mana shu chempionatni Jamshid Abdullayev biroz kutdi va endi o'zi ham hujumga o'tayapti. To'g'aymurodov asosan boshga, raqib esa gavdaga, so'ng undan so'ng zarbalarni boshga yo'naltirayotgan e'tiborli. Jamshid Abdullayevning ketma-ket zarbalari endi Javohirning javobi ham yomon bo'lgani yo'q. Abdullayev kutyapti. Abdullayev kuchli zarbani yo'llash istagida. Oh, bir qo'lning o'zida gavdaga, so'ng boshga zarbani yo'llay oldi. Mana endi sekin asta jang tempi ko'tarilib boryapti. Yaxshi kutib oldi Javohir.
bir joyda turib qolayotganligi albatta unga qimmatga tushishi mumkin. Chunki ko'ryapman, oh, mana navbatdagi Jamshidning zarbasi. Çelip olmakta, biraz kolları pastada bulgarlığı boyuz. Bunu öz vaktten gelgenek oldu. Bu neçe zarbelerini yolla yaptı. Kızıldı Bosna Esmatı. Vatanımız Farman Ali, Cemşit Abdullayev, Cevahir Togay Muradov ise Zahmi sporcu köklü Bosna'dan onun doğrudan yollayan zarbası. Vazniga monan tarzı zarbeler zalvarı ham yukarı elbette. Dulaev zarbasını ötkezi oldu. Barçası başka yollanı yaptı. Birinci round yakuni getdi qadrli muxlislar. Juda yaxshi taassurot qoldirdi. Sportchilar ancha sovuqqonlik bilan harakat qilgani e'tiborlidir Jamshid Abdullayevning. Zahmi sporchining ustozlari yaqin masofada harakat qilishini ko'rsatma berdi chunki Jamshid Abdullayev raqibiga nisbatan bo'ydorroq va o'rni kelganda aytish kerak Abdullayev Farg'onalik sportchi amaldagi chempion o'tgan aynan mana shu sport majmuasida o'tkazilgan musobaqada oltin medalni qo'lga kiritgan edi. O'tkazib yubormoqda bu yerda Jizzaxlik Javohir Tog'ay Murodov aksariyat zarbalarni oldinga intilayotgan paytda mana shu gavda bilan ishlash kerak va mana shu hozir qaysir ma'noda muvaffaqiyat keltira oldi. O'tgan yili xalq uchun finalda Mirzohid Abdullayev hamda Jamshid Abdullayevlar o'zaro kuch sinashgan va Farg'onalik sportchi g'alabaga g'olib deb e'lon qilingan edi. Oh, Abdullayev'de ishonch bor. Amaldagi chempionda. Javohir Tog'ay Murodov. Bros. Gavda bilan ishlagan holda yaqin masofaga kirib borib hujum uyushtirsa maqsadga muvofiq bo'lar edi. Jamshid Abdullayev. Aksariyat hujumlarni chap qo'lda uyushtiryapti va imkon bo'ldi deguncha o'ng qo'l zarbasi yo'llanayapti. Raqibning himoyasi qo'llari biroz pastda bo'lgani bois voh yaxshi kutib oldi Javohir. Oldinga intilayotgan bir paytda Abdullayevni tuta oldi. Benimki ana şu, oh geldi. Sezdi, sezdire oldu Abdullayev. Acayip duruş holati Jamshid Abdullayev tomonidan. Farg'onalik sportchi
boy borasida ustunligidan foydalangani holda harakatini davom ettirishi maqsadga muvofiq ekanligi oydinlashdi. Chunki Jeb ham zarbadan qolishmaydi, asosiy zarbadan. Javohir yaxshi kutib oldi raqibini. So'nggi soniyalar. Jizzax va Farg'onalik sportchilarning o'zaro bellashuvi. Rafiq Sultonov o'z vaqtida yengil vazn toifasida O'zbekistonning birinchi raqamli sportchisi sifatida ko'p musobaqalarda ishtirok etdi, Olimpiya o'yinlarida ham qatnashdi. Qani endilikda u murabbiy sifatida faoliyat olib boryapti. Demek ki yosh murabbiy tomonidan asosan ikkilik zarbasi tavsiya qilindi. 1-2, 1-2 deya. Xalqchi raund, qadrli muxlislar. Murabbiylar ko'rsatmasi to'la to'kis amalga oshirilmoqda Abdullayev tomonidan. Aynan mana shu hozirgi holat Javohir uchun kerak. Bir joyda turib qolsa to'g'ridan kelgan bir paytda Farg'onalik sportchini osonlik bilan tuta olmoqda. Oh, yaxshi. Jizzaxlik sportchi yaxshi zarba bera oldi. Bu masofa albatta Javohir uchun ancha qulay ekan. Abdullayev yon qo'lda bergan zarbasi endi himoyaga o'tib olganidan so'ng o'z-o'zidan Javohir hujumni kuchaytirmoqda. Jamshid Abdullayev qo'llarini tushirgan holda zarba o'tkazgan bir paytda o'ziga xos yuz ifodalarini bayon qilayotgani e'tiborli Abdullayev. Yaxshi bosim uyushtirdi Javohir, biroq shunga mos zarba bo'lganda yanada quvonarli bo'lardi. Qarang, qanchalik raqibni uqmoqda Abdullayev. Hujumga o'tishi bilan qarshi hujumda tutishga harakat qilyapti. So'nggi soniyalar yuqori tempda, yana yuqori tempda yakunlanadi va Abdullayev hujumi o'zi ham zarba o'tkazib yubordi va 3-chi raund ham yuqori tempda yakunlab berishdi bokschilar.
aytib o'tdik, Jamshid Abdullayev Farg'ona viloyati vakili amaldagi chempion. Qancha kuchini tejagan holda harakat qildi. Ushbu uchrashuvda hakamlarning yakdil qarori bilan Qizilburchakdagi Jamshidjon Abdullayev g'alaba qozondi. Farg'ona viloyati vakili. Demak, amaldagi chempion farg'onalik Jamshidjon Abdullayev yurishini davom ettiradigan bo'ldi. Biz albatta Javohir To'g'ay Murodovga ham tashakkur bildiramiz ajoyib harakatlari uchun. Qadrli muxlislar, qisqa tanaffusdan so'ng yana biz musobaqalarni sizlarga taqdim etishda davom etamiz. Demak, bizni kuzatishda davom eting.